Hamaga salom dostlar, sizlar bilan Zverikin kanali. Bugungi video rolikda dostlar, men sizlarga personajni tez harakatlantirish uchun bir ikkita fishkani aytib o'taman dostlar. Bu narsani uzun bilganimga ko'p bo'lgani yo'q, lekin juda ham foydali fishka ekan dostlar. Ko'p professional igroklar va blogerlar shu fishkadan foydalanadi ekan. Endi dostlar, bu narsa ko'proq yangi PUBG'ga yangi kirgan odamlarga juda ham qiziq bo'ladi. Qolaversa, PUBG'ni ko'pdan beri o'ynab, lekin shu narsalarni bilmagan insonlar ham bo'lishi mumkin. Çünkü dostlar, men özüm ham bilganimga ko'p narsa, ko'p vaqt o'tgani yo'q buni. Birinchisi rolik haqida bo'ladi dostlar va ikkinchisi tez yugurish haqida bo'ladi. Bu narsani men sizlarga hozir hammasini tushuntirib o'taman dostlar. Albatta sizlar uchun bu narsa foydali bo'ladi deb o'ylayman. Çünkü dostlar, bu narsa menga juda ham foyda keltirdi. Ya'ni dostlar, o'zgarishlar juda ham katta bo'ldi shundan keyin. Shuning uchun dostlar, uzoq cho'zmasdan sizlarga hozir batafsil aytib o'taman. Birinchi nastroyka dostlar, rolik haqida bo'ladi. Ya'ni dostlar, mana rolikda iki tomon yurib, bu yoqqa tortganda mana chap tomon yugurgan tezlatib, o'ng tomonga burganimizda dostlar sekinlab qolyapti. Nima personaj ba'zi paytlarda mana ko'rib turibsizlar. Shuning uchun dostlar, bir xilda tez harakatlantirishni men sizlarga ko'rsatib o'taman. Buning uchun dostlar, bizdan ya'ni mana rolikda tevaga tortganimizda neprerivni bek degani dostlar degan knopka tevaroqda chiqyapti. Rolikdan sal tevaroqda bo'lgan holatda chiqyapti. Shuni dostlar, biz shu rolikni o'rtasiga olib kelib qo'yib oladigan bo'lsak, bunda juda ham katta o'zgarish bo'ladi. Ya'ni dostlar, rolikni har tomonga harakatlantirgan chog'ida ham bir harakat bilan personaj tezlashtirib boshlaydi. Mana dostlar, ko'rdi, o'ng tomonga, chap tomonga yurdi, o'ng tomonga burganda sekin yuguryapti. Bir tezlashdi, tezlamayapti. Shuni dostlar, hozir men sizlarga aytib ko'rsatib o'taman. Ishonavering dostlar, bu juda ham foydali fishka ekan. Buning uchun dostlar, nastroykaga kiramiz. Nastroyka knopkaga kirib, nastroykaga bosamiz va dostlar, shu rolikni biz nastroyka qilishni o'rganamiz. Dostlar, şu holatda turishda neprerivni bekni ezadigan bo'lsak, razmer knopkani o'zgartiramiz desek, o'zgarmaydi ekan. Shuning uchun dostlar, bu yerda biz ayrona harakat qilamiz va dostlar, rolikni bosamiz. Bosgandan keyin razmer knopkada mana dostlar, kattaytirib kichkinaytirsa bo'ladi ekan. Biz shunday holatda shu razmer knopkani qo'yib yormagan holatda neprerivni bekni ezamiz. Va dostlar, buni ham mana nastroyka qilsa bo'ladi ekan. Qo'yib yormagan holatda o'tish kerak ekan bir-biriga, shunda dostlar nastroyka qilsa bo'ladi ekan. Neprerivni bekni kattaytirgan holatda pastroqqa tushamiz va rolikka o'tib turib, rolikni kichkinaytirilgan holatda tevaroqqa chiqib olamiz. Va dostlar, shundek davom etamiz. Neprerivni bekni kattaytirgan holatda pastroqqa tushamiz va rolikni kichkinaytirilgan holatida hozir rolikka o'tadigan bo'lsak, rolikka o'tib turib, rolikni kichkinaytirilgan holatda tevaroqqa chiqib olamiz. Va dostlar, shuning bilan yana neprerivni bekni ezamiz va dostlar, mana o'rtasiga olib kelamiz. Shunday qilib dostlar, mana biz neprerivni bekni o'rtaga olib keldik. Shu turishda dostlar, hech qachon mash turishda qo'yib yormaymiz, chunki yana qaytib oldingi holatiga kelib qoladi. Rolikni bosib, rolik bosilgan holatida keyin qo'yib yoramiz dostlar, mana. Keyin dostlar, mana neprerivni bek jilmagan bo'ladi. Shunday qilib dostlar, o'rtasiga qo'yib olsak bo'ladi. Va dostlar, biz mana sahranitni bosib chiqamiz. Pristrelni o'rtaga o'zimiz joyiga qo'yib olamiz va sahranitni bosib chiqamiz. Chiqqandan keyin dostlar, mana ko'rib turganingizdek, rolikni ikki tomonga harakat qil desek, sirasi personaj mana tezlashyapti dostlar. Hech qanaqa perilifsiz tezlashyapti. Va dostlar, buni tezlashi ham tezroq harakatlanadi. Chem obichni rolikni daqansa tortmasdan turib ham ikki tomonga burgan holatda sirasi tezlashadi. Va dostlar, yana bitta fishka nastroykada, ya'ni tez yugurish haqida bo'ladi. Bu narsa dostlar, ko'pchilikda pastroq bo'ladi ekan. Ya'ni dostlar, men o'zim ham ko'p kuzatganman. Men ham yangi boshlagan vaqtlarimda bir blogger bilan o'ynab qoldim. U bola endi kuchli blogger bo'lmasa ham, ozgina blogger o'piti bor edi. Va dostlar, biz o'sha bola bilan o'ynayotganimizda ikkalamiz ham bez aroja yugurayotgan vaqtda u bola mendan oldinga o'tib ketdi. Keyin men hayron bo'ldim. Nimaga personaj tez yuguradimi?
deb so'raganimda yo'q, hammaniki bir xil yuguradi dedi. Balki aytkisi kelmagandir, ulashkisi kelmagandir, lekin bir xil yuguradi deb qo'ydi. Keyin bilsam do'stlar aslo unday emas ekan va nastroykadan prodvinutiy degan upravleniya deganga o'tib turib, tevaroqqa ko'taradigan bo'lsak, mana do'stlar, chustvitelnost rivok degan narsa bo'ladi ekan. Shu chustvitelnost rivokni 100 ga ko'tarib qo'yadigan bo'lsak, personaj haqiqatda tez yuguradigan bo'ladi ekan do'stlar va o'ta ham chaqqon harakatlanadigan bo'ladi ekan personaj. İşonami. Snap görüşü mümkün dostlar, hakikaten ham juda ham foydali fişka ekan. Çünkü dostlar, men o'zim snap gördüm ve men rostdan ham özgarış sezdim bu narsada. Ve rolika keladigan bo'lsak, rolikni ham mana ozgina tortgan holatda ham dostlar, pesana sraza tezroq harakatga keladi ekan. Ne obязательно tevaga da kansa tortish shart emas ekan do'stlar. Ozgina tortgan holatda ham personaj tez harakatga kelaveradi ekan. Shuning uchun do'stlar, bu fishka juda ham foydali ekan. Buni sinab ko'rishingiz mumkin. O'ylaymanki, sizlarga ham bu narsa. Agarda sizlarga shu bu narsa yoqib, foydali bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib, o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldiringlar do'stlar. Men qancha ko'p insonlar atvet aytsa, shuncha ko'p xursand bo'laman. Agar video roliklarim sizga yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga podpisasiya qilib qo'ying do'stlar. Qo'limizdan kelgancha sizga bundanda ko'p fishkalarni, foydali fishkalarni PUBG Mobile o'yinida sizlarga yetkazib borishga harakat qilaman. Sizlar bilan do'stlar qisqa vaqt ichida Zverkin PUBG kanali bo'ldi. Kelishguncha do'stlar, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling do'stlar.